Assalomu alaykum, qadrli obunachilar va YouTube ishqibozlari. Mana bugun, xudo xohlasa, inshaalloh sizlarga ajoyib bir yangiligimiz bor. Yangi partiyadagi dori apparatlarimiz yetib keldi. Xohlaganlarga balonchali, xohlaganlarga balonsiz variantlarda mavjud. Ikkovini ham pompalari juda baquvvat ishlangan, garantiyali dori apparat hisoblanadi. Bu dori apparatlarimizni bog'bon akalarimizga bitta layk, bitta подписка yuborib jo'natib qo'yamiz. Xudo xohlasa, inshaalloh kelib cheklanmagan miqdorda xarid qilishi mumkin оптовый narxlarda. Xalqim, bo'lmasam biz boshladik. Bu dori apparatlarimiz 7 o'tkishli motorga ega bo'ladi. Bu dori apparatlarimizni ko'rib turganingizdek, komplektatsiyalari hammasiniki har xilda. Bu dori apparatimizning komplektatsiyalarida 30 metr shlankasi bor, so'ruvchilari bor va так hamma narsalari mavjud, filtrlari, narsalari. Faqat bu dori apparatimizni bitta plyuslik joyi, pompalari ancha katta pompalardan qo'yilgan bo'ladi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Pompalari boshqa dori apparatlarga nisbatan ancha katta dori apparat pompa bo'lgani uchun, shuning uchun ancha sifatli bo'ladi. Bu dori apparatimizning narxlariga keladigan bo'lsak, layk, подписка larni bosib kelgan insonlarga 2 million 100 ming so'mdan qilib beramiz va yana kelgandan keyin bonus sifatida chiroyli narx yana o'tib beramiz. Komplektatsiyalarda nimasi bor degan, 30 metr shlanka va yana ko'rib turganingizdek sepadigan moslamasi, shlankalari, so'ruvchi, chiqaruvchi filtrlari, oyoqlari hammasi mavjud. Dori apparatimizni bir e'tibor berasizlar, katta pompalardan jihozlangan bo'ladi. Garantiyalari albatta ishlatib tekshirib beriladi, xalqim. Endi mabodo siz bizga yo'q, bizga ukam balonchalik bo'lsin yurishimizga uchun deganlarga balonchalik varianti ham yetib kelgan. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Balonchalik variantlaridan juda katta, bu ham yaxshi pompalardan qo'yilgan, 7 o'tkishlik motor qo'yilgan, 50 metr shlankalari bor va shlanka yig'adigan rulon shlankalari ham bor. Hamma narsalari mavjud. Layk, подписка ni bosib keladigan insonlarga buni 2 million 600 ming so'mdan qilib beriladi va yana kamini chiroyli narx o'tib beramiz. Mabodo kerak bo'lsa, xalqim, hammasi mavjud. Mabodo dori apparatlarimizni 30 litrlik original Texa firmaniki ham mavjud, kelib olib ketishingiz mumkin. 750 ming so'mdan kelib olib ketaverasizlar. Originalligini qayerdan bilmoqchi bo'lsangiz, bemalol kelib mana pompasini qirib ko'rsangiz, mana latunda qirib to'g'ri qo'yganmiz, latunda ishlangan, latunlik. 750 ming so'mdan kelib xarid qilishingiz mumkin, xalqim. Kelib cheklanmagan miqdorda bog'bon akalarimizga jo'natib qo'yamiz. Xohlagan xilida mavjud. Layk, подписка larni bosib qo'yishni unutmang. Jonlaring sog' bo'lsin.